o'rnida farzandning ham ota-onada haqqi bo'lishi haqida eshitganmiz. Agar mumkin bo'lsa, mana shu haqlarni batafsil aytib bersangiz. Islomda farzandlar zimmasiga ota-onani hurmat qilish yuklatilgani kabi, ota-onaga ham farzand uchun e'tibor berish ma'nosida ularni ham, ya'ni farzandlarni ham ota-onada haqlari borligi to'g'risida ta'limotlar kelgan. Xo'p, bu ma'noda aytadigan bo'lsak, farzandning ota-onadagi haqqi islom ta'limoti bo'yicha hali farzand dunyoga kelmasdan avval boshlanadi. Ya'ni bo'lajak ota, bo'lajak ona o'zining bo'lajak farzandi oldida burchi borligi islom ta'limotlarida yosh yigit-qizlarga tushuntiriladi. Har bir yosh inson, yigit bo'lsin, qiz bo'lsin, islom ta'limotiga amal qiladigan bo'lsa, o'zining bo'lajak farzandi haqqini oila qurishga tayyorgarlik ko'rilayotgan paytdan boshlab ado etish yo'liga kiradi. Bilib bilmay keyinchalik tug'ilgan farzandni, tug'ilishiga sabab bo'luvchi shaxsni, uning tarbiyasiga sabab bo'luvchi shaxsni tanlamasdan ko'ziga ko'ringanini olavurgan, misol uchun erkak yoki ko'ziga ko'ringanga tegib ketavergan ayol farzandini haqqini ado etmaydigan odamlar hisobida bo'ladi. Ana farzandimni haqqini ado etaman degan inson esa, erkak bo'lsa, farzandiga yaxshi, go'zal, hamma tarafdan mukammal bo'lgan ona tanlaydi, ayol bo'lsa ana shundoq ota tanlaydi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'z hadislaridan birida ixtaru li nutfikum fa innal irqa dassas deganlar. O'z nutfalaringizga yaxshi bir juftni tanlanglar. Chunki irq bir-biridan o'tuvchidir. Ya'niki, ota-onaning xususiyatlari, jismoniy jihatlari, ma'naviy, ruhiy jihatlari farzandga o'tishi, ana shu farzand ota-onaga o'xshagan fazilatlarga, xislatlarga, sifatlarga ega bo'lgan holda tug'ilishi bor gap. Bu hadisda sabit bo'lgan, tajribada aniqlangan, hamma yaxshi biladigan narsa. Shuning uchun oila qurilar ekan, kishilar bolasini ham o'ylab, ana o'sha umr yo'ldoshini axloqiga, odobiga, insoniyligiga va boshqa taraflariga qarash kerak. Islomda esa asosan iymon e'tiqodiga, dindorligiga qarash shart qilib qo'yilgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bu borada tunkahul mar'atu li arba'in limaliha va jamaliha va nasabiha va diniha fazfar bi zati dini deb kuyovlarga nasihat qilganlar. Ya'niki ayol kishini, qiz bolani to'r xislati uchun nikohiga qiziqiladi. Moli uchun, jamoli uchun, nasafi uchun va dini uchun dindorini tanlagan deganlar payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom. Aksincha kuyov tanlashda ham shu dindor bo'lishini ta'kidlab, inja akum man tardawna dinahu va xuluqahu fazawwijuhu fa in lam tuzawwijuhu yakun fitnatun kabirun fil ardi deganlar. Agar siz uning dinidan va xuluqidan rozi bo'lgan kishi qizingizning qo'lini so'rab kelsa, unga ularni uylantiring. Agar bu ishni qilmasangiz, yer yuzida katta fasod ish qilgan bo'lasiz deganlar. O'zi mundoq qaraydigan bo'lsak, tarixdan ma'lumki, dunyoga dovruq solgan buyuk allomalarning ko'plari, fozillar, olimlar, misol uchun bolalik paytida otalari harom kasb bilan topilgan biror luqma taom ham yedirmagan ularga,
onalari betahorat emizmaganliklari kelib chiqadi. Mana shularning hammasini demak e'tiborga olinganlikdan. Farzand yo'qligida uni qayg'usini qilgandan keyin oila qurib birga yashay boshlaganda ham inson erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, farzandni, bo'lajak farzandni oldidagi burchi Allohdan doimiy ravishda ey Parvardigora, menga sog'liq farzand bergin, sog'lom farzand bergin, yaxshi farzand bergin deb Allohdan so'rab yurishi va shu ma'nodagi shariatda ko'rsatilgan ishlarni qilib borishi zarur bo'ladi. Agar Alloh o'zi marhamat ko'rsatib farzand bersa, ayol homilador bo'lsa, u yaxshi niyat va istaklar bilan halollik va poklikni yana ham kuchaytirishi lozim bo'ladi. Ibodat qilib, bo'lajak tug'ilajak farzandning baxtini, saodatini, iymon e'tiqodini Alloh taolodan so'rab turishi lozim bo'ladi. Ana homilador ayollarga, farzand kutayotgan ayollarga e'tibor kuchaytiriladi. Ularni jismoniy va ruhoniy holatlarini yaxshilash uchun urinadi. Bu ham bo'lajak farzandni haqidagi, demak, harakat, uni haqqini ado etish yo'lidagi bajarilayotgan vazifa hisoblanadi. Afsuski, ko'pchilik e'tiborsiz qoldiradi, lekin islom tarbiyasida, islom ta'limotida mana shu narsalar bor, bularni yaxshi bilishimiz kerak. Ana farzand tug'ilganda avvalgi ota-onaning farzand oldidagi burchi Allohga shukrlar qilish kerak. Agar tug'ilgan yangi farzand qiz bo'lsa, xursandligini ko'proq izhor qilishi lozim. Chunki Alloh taolo Qur'onda farzand berishni zikr qilganda oldin qizlarni yodga olgan. Va shu bilan birga o'sha oyatlar tushayotgan paytda musulmon bo'lmagan taraflarda qiz farzand ko'rishganda nihoyatda xafa bo'lishgan va hatto qizlarni tiriklayin ko'mib yuborish holatlarigacha yetib borgan. Islom bu narsaga qarshi o'laroq qiz ko'rganda o'g'il ko'rgandan ko'ra xursandchilikni yana ham bo'rttirib ko'rsatishni shariatga kiritgan. Bu bilan qizlarning haqqini ota-onada yana ham ko'proq bo'lishini ta'minlagan. Farzandning ota-onadagi haqlaridan biri mazkur farzand tug'ilgani shukronasiga aqiqa marosimini qilishdir. Ana o'sha aqiqa har bir bolaning sog'-salomat, tinch, omon, bust, butun o'sishiga garov bo'ladigan bir omildir. Undan so'ng bolaning ismini yaxshilab qo'yish ham ota-onaning bola oldidagi burchlaridan, bolaning ota-onadagi haqlaridan hisoblanadi. Har bir ota-ona o'zining bolasiga yaxshi musulmoncha bir nom qo'yish majburiyatidir. Toki bola o'zi katta bo'lib aqli hushini topganda o'z ismidan uyalmaydigan bo'lsin, yaxshi bir ma'noni ado etadigan bo'lsin. Shu bilan birga ota-onaning farzand oldidagi eng buyuk burchlaridan biri, farzandlarni ota-onadagi eng ulug' haqlaridan biri ota-ona farzandning halol pok rizq bilan ta'minlashidir. Ya'ni uni halol pok yig'izib ichirmoqligi, kiydirmoqligi va unga ketadigan har bir sarf xarajatni halol yo'l bilan topib sarflamog'i lozim. Chunki bola yosh chog'ida, go'daklik chog'ida unga ozuqa bo'ladigan har bir narsa uning suyagini, qonini, etini, ruhini shakllanishiga sabab bo'ladigan omil bo'ladigan narsadir. Ana shunday paytda oziq-ovqatni halol pok bo'lishi o'ta muhim narsa hisoblanadi. Shu bilan birga bolaning ota-onadagi
eng ulug' xalqlardan biri ota-ona bolani iymon, e'tiqod, odob, axloq yo'lida tarbiyalamoqdir. Tarbiya nihoyatda yaxshi bo'lishi, e'tibor bilan amalga oshirilishi lozim va lobuddir. Ana o'sha narsalarga ota-onalar e'tibor bermoqliklari, bolalarini haqqini aytmoqliklari lozim. Bolalarning ota-onalardagi haqlaridan eng ulug'laridan yana biri nasab ma'nosi. Nikohning asl maqsadlaridan biri, oila qurishning asl maqsadlaridan biri ham nasb va nasabni saqlashdir. Busiz oila ham, jamiyat ham bo'lmaydi. Farzandning ota-onasi nikohdan o'tgan, halol pok yashagandagina nasabi aniq va pok bo'ladi. Demak, har bir ota-ona o'z farzandini halol pok nasabga mansub bo'lishini ta'minlash majburiyatidadir. Yana shunga o'xshash narsalardan bittasi homiylik qilish. Har bir bola, o'g'il bo'lsin, qiz bo'lsin, kim bo'lishidan qat'iy nazar 7 yoshga kirguncha birovning himoyasiga muhtoj. Ya'ni doimo ovqatlanish, kiyinish, yuvinish va boshqa holatlarda kattalarning yordamiga muhtoj bo'ladi. Bu ishlarni uning ota-onasi qilishi lozim, olobuddir. Bu bolalarning ota-onadagi haqlaridandir. Agar xudo ko'rsatmasa, mabodo ota-ona yo'q bo'ladigan bo'lsa, yaqin qarindoshlari amalga oshirishi bu ishlarni vojib bo'ladi. Xo'p, undan keyin valiylik qilish deyiladi. Ya'ni 7 yoshdan balog'at yoshiga yetgunicha bo'lgan bolalar valiyga, o'zidan katta rahbarga muhtojdirlar. Bu ham ota-ona tarafidan bo'ladi. Shuning uchun ota-onani vazifalaridan hisoblanadi, bolalarni ulardagi haqlaridan hisoblanadi. Nafaqa, ya'ni bolalarga ketadigan sarf xarajatni hammasini ta'minlash. Bunga oziq-ovqat, kiyim-kechak, turar joy, ta'lim, tarbiya, davolanish, dam olish uchun ketadigan sarf xarajatlar kiradi. Ana balog'at yetgandan so'ng uylantirib oilani qilib qo'yish ishlari ham ota-onalarni bolalar oldidagi burchidan hisoblanadi. Mana shu narsalar, demak, amalga oshib borayotgan bo'lsa, ota-onalar o'zlarini bolalari oldidagi burchlarini, vazifalarini ado etib borayotgan bo'ladilar.